Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana internetda pul ishlashning yana bir usuli haqida gaplashamiz. Xo'p, videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rishingizni maslahat bergan bo'lardim. Xo'p, bizga buning uchun birinchi bo'lib kerak bo'ladigan приложение, ya'ni BlockMatcher приложениесі kerak bo'ladi. BlockMatcher приложениесіге kiramiz. Bu o'yin приложение, ya'ni o'yin o'ynab pul ishlasa bo'ladi. Quyidagicha Yani şu görünüşte bir xil renglerini bana basıp getiriyoruz. O bizge kristal veriyordu. Kristallarla ise biz pulga almıştıramız ki. Keyin köpçülü yazıp da bu lahatron, bununla yeçip bulmaydı degen negatifler var egen. Şöyle geyem, bittirersen ayet otmakçı ben. Yeçip bulmaydı degen narsa bulsa bloggerler bu narsanı korsetmeyi ki. Bo'ladi. Qayerdan qanday qilib yechish kerak? Sizlarda nega yechilmagan hammasini ko'rsatib o'taman hozir. Mana shu tariqa kristallar deganmiz, mana bir xil ranglarda qolib, o'zi kristal bermay qoladi. Kristal bermay qolgandan keyin sandig'imiz to'lgan bo'ladi. Shu sandiqqa borib pulni almashtirishimiz kerak. Mana bermayapti. Hozir kristal mana 39 ta kristaldi. O'yindagi 675 so'm pulga 675 pulga almashtiramiz yana mana. Almashtirganda ham qanday almashtiramiz? Bitta reklama ko'rib olishimiz shart. Endi bu o'yinning qoidasida endi reklamasini tiqadi-ku baribir. Reklamani ko'rib olamiz. Bu reklamadagi o'yinlarga ishonmanglar. Hammasi ham ishonarli emas. Ko'pchiligi reklamadagi o'yinlar ko'pchiligi lahatron bo'ladi, azizlar. Reklamamiz tugadi. Mana pulni oldik. Endi qanday qilib yechamiz? Savolga javob beraman. Qaranglar. Mana shu joyiga kiramiz. Mana ekraningizda ko'rinib turibdi. Shu joyini bosamiz mana. Bosdik. Mana plastik kartaga o'xshab mana qo'lni rasmi bilan turibdi. Shu joyiga kiramiz do'stlar. Mana kirdik. Mana to'rt xil usulda yechsa bo'ladi pulni. Birinchisi ko'pchilik odamda bor, hozir Kiwi kashalik. Mana birinchisi Kiwi kasolikda yechsa bo'ladi. 500 rublda bo'lganda yechishingiz mumkin. Yoki Payeerdan, Payeerda ham hozir hamma ko'pchilik biladi. Xuddi shu приложениедан pulni yechib bo'lmaydi deganlar ko'p bo'libdi-da, mana ko'rsataman. Nega yecha olmagansizlar? Sabab bor-da, mana Kiwi kasolikni masalan bosadigan bo'lsa, mana 500 rubl bu minimum summasi akalar. 499 rubl bo'lsa ham yecha olmaysiz. 500 rubl bo'lishi kerak. Mana hozir bossam, mana o'yindagi pulni 500 rublda qancha bo'lishini ko'rsatadi mana. 1 million bo'lish kerak o'yindagi yiqqan pulinglar. 1 million bo'lganda bu yoqdan 500 rubl yechishingiz mumkin. Xo'p, buni ham 1 milliondan sal oshirib qo'yinglar. Shunda buni ozgina o'zini olib qoladigan summalari bo'lishi mumkin. Shu muammo bo'lmasligi uchun. Yoki mana Payeerda. Payeerda ham xuddi shunday mana 1 million yiqqaninglarda 500 rubl yechishingiz mumkin. 500 rubl. 500 rublni hozir men sizlarga hisoblagan ko'rsataman. Bir kunga yaxshi menimcha bu narsa mana. Agar dollar kursi mana dollar kursini ham ko'rdim. Mana 142 so'm bo'lar ekan 1 rubl O'zbekiston so'mida. 142 so'm bo'lsa mana 500 rubl yig'saylar 71 ming. Borsin ana 60 ming bo'lsin. 60 ming. Sizlar ketkizgan 1 soatingizlar, 2 soatingizlarga 60 ming menimcha zo'r natija ekanlar. Pulni yechib bo'lmaydigan deganlar uchun ham mana ko'rsatib o'tdim. Bemalol Payeer yoki Kiwi kasolikdan yechishingiz mumkin. Faqat 500 rubl, ya'ni o'yindagi 1 millionni yiqqandan keyin. Hammaga omad. Agar kanalimizda yangilar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yamiz. Bitta like tugmasini bosib